Assalomu alaykum azizlar. Navbatdagi bemorimiz bir oy oldin yuqori qovoqli blefaroplastikasi hamda liposuksiya podvorodika operatsiyasini o'tkazib bergandik. Bemorimiz qayta ko'rikka keldi. Qalay natija sizga yoqdimi? Juda ham yoqdi. Men oldin sizlarni kuzatib yurardim, videokastlarni boshqalarni ham. Oxiri qaror qildim sizlarga kelib uchrashish Odil aka. Avvalambor sizga kattakon rahmat. Men nima dedi? To'g'ri yo'lni tanladim. Sizlarni ham taklif qilaman. Mana ko'rishlaringiz mumkin, qovoqlari juda ham chiroyli bo'lib ochilgan. Undan tashqari, mana e'tibor qilsangiz, podbородkalarni olib berganmiz, liposuksiya qilib, juda ham chiroyli holatga kelgan shu bir oyda. Natija sizga yoqqan bo'lsa, bizga ham juda xursand bo'lamiz. Sog' bo'ling.